Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, eson-omon keldingizmi? Yo'q, lokatsiya bo'yicha keldim. Mayli, yechib oyog'ingizni uyga kiramiz. Oyog'im yechilmaydi-yu. Tufligingizni demoqchi edim. Yuring, dasturxon ustida gaplashamiz. Stulga o'tirib gaplashsak bo'lmaydimi? Yuring, yuring, mayli, yuring. Keling, o'tiring. O'tiraymi, kelaymi? O'tiring. Zo'r ekan. Ha, uyimizmi? Uyimiz. Yo'q, stulinglar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi. Bolam, siz charchamadingizmi? O'tiribmi? Bor, bor, og'a. Shunaqa qilib nima ish qilasiz, o'g'lim? Qayerdan bildingiz? Islashingizni? O'g'lingizligimmi? Yaqin olib aytdim-da. Ishlashimmi? O'g'limligingizni. Qizim hali yosh. Berish niyatim yo'q. Menga qizingiz kerak. Adasi, choyingiz bormi, beraymi? Ha, bor. Bolam, sizga beraymi? Choymi? Xullas, bolajonim, bu mani yakka yagona, yalab yulqab katta qilgan qizim. Nima, yalamasa katta bo'lmaydimi? Menga qara. Tur, surgan. Turaymi, suraymi? Yo'qol.